mendan sengacha atigi bir necha qadam edi bormadim kelsin kechirim so'rasin men qanchalik kerakli inson ekanligimni tan ololsin al dedim mag'rurlik qildim balki g'o'rlik qildim mendan sengacha atigi birgina qat'iy qaror edi sendan mengacha atigi birgina qadam edi sendan mengacha atiga birgina so'z yoki qo'ng'iroq qilib sukut saqlab turmoq edi boshqa vaziyatlarni bilmadim ammo o'shanda tushunmovchiliklar aro ming izohlardan ko'ra sukut saqlab turishingni o'zi yetarli edi sen qo'ng'iroq qilmading kelsin kechirim so'rasin kerakligim deb aytsin deding mag'rurlik qilding keyin esa sendan maktub oldim to'g'rirog'i maktubsiz konvert oppoq konvert ichiga chiroyli bejirim nafis taklifnoma solingan konvert keyin hammasi tamom bo'ldi o'zimnida yo'qotib qo'ydim menda rashk va muhabbat emas yo'q yo'q o'zimga aylangan sen qolding sen qiziq sendachi senda bu dahshatli qarorni qabul qilayotganingda menga nisbatan nedir qolganmidi u o'zi bo'lganmidi ayt arazni g'ururni bir chetga surib qo'yib nimadir bor deb ayt endi sukut saqlashning foydasi yo'qku ayt sendan olisda senla yashagan azobli umrim sevgim izsizlik qariga singib ketmaganligini bir bora ayt